hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing inson a'zolari va to'qimalarining transplantatsiyasi to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuni qabul qilinishi munosabati bilan o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun prezident tomonidan imzolandi qonun bilan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi unga ko'ra inson a'zolarini transplantatsiya qilishga majburlaganlik uchun jinoiy javobgarlik belgilandi jinoyat kodeksiga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra insonni undan a'zolarini va yoki transplantatsiya uchun olishga rozilik berishga majburlaganlik uchun javobgarlik belgilandi va bu qilmish og'irlashtiruvchi holatlarda besh yildan sakkiz yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi inson a'zolarining va yoki to'qimalarning oldi sotdisi bilan shug'ullanganlik shuningdek ularni o'zbekistondan tashqariga olib chiqib ketganlik uchun ham jinoiy javobgarlik belgilandi soliq ma'muriyatchiligini isloh qilish davrida biznes uchun qulay shart sharoitlar yaratish chora tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni bilan bo'sh turgan binolarga nisbatan yuqori soliq stavkasini belgilash bekor qilindi ya'ni ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi iyuldan boshlab bo'sh turgan binolar foydalanilmayotgan ishlab chiqarish maydonlari yashash uchun mo'ljallanmagan inshootlar tugallanmagan qurilish obyektlariga va ushbu obyektlar bilan band yerlarga mol mulk va yer soliqlarining oshirilgan stavkalarini qo'llash soliq imtiyozlari va preferensiyalarning amal qilishini to'xtatish tartibi bekor bo'ladi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi iyuldan majburiy ravishda qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi deb e'tirof etiladigan tadbirkorlarga qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha guvohnoma avtomatik ravishda beriladi soliq xavfi yuqori bo'lgan soliq to'lovchilarning qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha guvohnomasining amal qilishi bu haqida soliq organlari tomonidan besh ish kuni oldindan xabarnoma yuborilgandan so'ng hamda mazkur muddatda kamchiliklar bartaraf etilmagan taqdirda to'xtatib turiladi avtotransport vositalaridan foydalanishda aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratish chora tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi iyuldan avtomobilning orqa yon oynalarini qoraytirish to'lovlari bekor qilinadi jismoniy va yuridik shaxslarning yengil avtotransport vositalari old yon oynalari tusini o'zgartirishga qoraytirishga ruxsatnoma berganligi uchun to'lov miqdori bazaviy hisoblash miqdorining sakkiz baravari ya'ni ikki million to'rt yuz ming so'm etib belgilandi ishlab chiqarilganiga o'n yildan ko'p bo'lmagan yengil mashinalarni majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish tartibi bekor bo'ladi shuningdek ishlab chiqarilganiga o'n yildan o'n besh yilgacha bo'lgan yengil avtomobillar ikki yilda o'n besh yildan ortiq bo'lganlari esa bir yilda bir, bir marta texnik ko'rikdan o'tkaziladi prezidentning pedagogik ta'lim sifatini oshirish va pedagog kadrlar tayyorlovchi oliy ta'lim muassasalari faoliyatini yanada rivojlantirish chora tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra pedagogika yo'nalishida 10 ta oliy ta'lim muassasasi tashkil etiladigan bo'ldi qarorga ko'ra oliy ta'lim muassasalari hamda ularning bakalavriat ta'lim yo'nalishlari va magistratura mutaxassisliklari negizida quyidagilar tashkil etiladi urganch davlat pedagogika instituti namangan davlat pedagogika instituti guliston davlat pedagogika instituti o'zbekiston finlyandiya pedagogika instituti andijon davlat pedagogika instituti buxoro davlat pedagogika instituti termiz davlat pedagogika instituti shahrizabs davlat pedagogika instituti chirchiq davlat pedagogika universiteti jizzax davlat pedagogika universiteti qaror bilan o'qituvchilar uchun joriy qilinayotgan yangiliklardan yana biri shuki endilikda pedagoglarning xorijda o'qishi uchun kamida o'ttiz beshta alohida kvota ajratiladi shuningdek ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma uchinchi o'quv yilidan umumiy o'rta ta'lim muassasalarining pedagog kasbiga layoqatli o'ninchi o'n birinchi sinf o'qituvchilarini maxsus ishlab chiqilgan o'quv rejalari asosida o'qitish choralari ko'riladi ommaviy axborot ah vositalarini qo'llab quvvatlash va jurnalistika sohasini rivojlantirish chora tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga muvofiq ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi iyuldan ikki ming yigirma beshinchi yil birinchi iyulgacha ommaviy axborot ah vositalari foyda solig'ini ellik foiz kamaytirilgan holda to'laydi o'zbekistonda ishlab chiqarilmaydigan matba uskunalari zamonaviy foto va radio televizion uskunalar hamda qog'oz bojxona bojidan ozod etiladi ikki ming yigirma uchinchi yildan oltin qalam milliy mukofoti sovrindorlari bosh milliy mukofoti uchun avtomobil berilishi yo'lga qo'yiladi shuningdek har chorakda ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan yuztagacha eng yaxshi material uchun mualliflar bazaviy hisoblash miqdorining ellik barabarigacha o'n besh million so'mgacha miqdorda pul bilan taqdirlanadi qaror bilan ommaviy axborot vositalari xodimlariga yana bir qator qo'shimcha imtiyozlar berilgan qonunchilikdagi muhim yangiliklar bilan adliya vazirligining huquqiy axborot telegram kanali orqali tanishib borishingiz mumkin